Noutbukka arzon va kuchligi kelib qoldi. Noutbukimiz no name. Noutbukimiz nomsiz. Tepasida plyonkasi bor. Защита si bor va ko'rinishlari ham chiroyli. Parametri Core i7 10-avlod, 16 GB RAM, 512 SSD, Iris 8 GB videokartasi bor. Bu китайский variant, lekin ishlashlari tez, juda ham zo'r ekan noutbukni. Holati ham o'ta ideal. Четкий noutbuk, narxini 3 million so'mga sotdik. Kimga shunaqa arzon noutbuklar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz.